Bolam, finishga yetib keldim. Dada, unaqa demang. Nima orzungiz bor, otajonim? Xonsaroyda uylarida yashagim keladi, bolam. Xonsaroyda, Yashnobod tumanida joylashgan Muhabbat shahri loyihasida boshlang'ich to'lovi 52 million so'm ekan. Oylik to'lovi 3 million 900 ming so'm ekan. Shunda yashagim keladi. Olib beraman. Otam, olib beraman, otam. Olib berasan. Olib beraman. Bunday qil. Mana, Zubdayumi? zubdayu dada. Erkakcha. Erkakcha. Bor bolam, finishga yaqinlashyapti. Dada, 4 metr qoldi, finish demang, bolam. dada. Iltimos, olib beraman, dada. Xo'p. Yugur, bolam. Alo. Dilbaroy, uyda hal qildim. Menga tegasizmi? Mashina? Bo'pti, hozir to'xtab turing. Alo, o'g'lim. O'sha finishga keldimmi deyman. Shunda kelishingda BYD salonga kirib bitta BYD Chazor olib kel, bolam. O'sha finish, bolam, bir qadam tashlasan, pishdi, bolam.